Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum. Bozor va biznes kanalining hurmatli obunachilari va kanalimiz mehmonlari. Bugun haftaning yakshanba kuni 20 fevral 2022 yil. Bugungi videomizda rossiyskiy taxtalardan narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Mana birinchi qulakalarimiz o'zlari prem Rossiyani o'zidan olib kelishadi. Manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz, telefon raqamini qotirib qo'yamiz. Bemalol narx-navolarni, masalan, biz tushuntirib bera olmasak, telefon qilib bilib olishlaring mumkin. Bu yerda asosan ustakalarimizni nima deydi, tavsiyasi bilan keldik. Ya'ni arzon joyiga. Mana taxtalar yangi partiyasi kelibdi. O'tgan safar azroq qoluvdi, bir oy oldin qo'ldan kelgancha chiqarganmiz. Hozir mana yangi partiyasi kelibdi. Xudo xolosa yana bir ikki haftada yana bir partiya keladi ekan. Mana hozir bir qatar ko'rsatib o'tsak, bittasi bo'lsa mana bunaqa brus holatida keladi. Keyin xohlagan razmerlarga tilishi beradi. Mana. Mana bitta stanoklari bor, zamonaviy stanoklari, ko'parrali, keyin naryada lentichnoy. Mana bu yerda akalarimiz magazinlar uchun pokupka qilyapti. Narigi tomonda bu burchakda shpon apparati bor, ya'ni shpon ochib beradi. Pol taxtalar uchun. Hozir narxlari bilan sotuvchi akamiz bilan qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Mana tushdik. Mana. Taxtalar yangi partiyasi. Mana bu burs holatda keladi bu ko'proq. Mana bular magazin ko'p upakupka qilishyapti. Hamdi tasmada. 9 ga 14 burus. To'xtatdim. Sizlarga shunaqa burusda keladi asosan, a? Bizga shunaqa asosan burusda keladi. Burusda keladi. Keyin xohlagan razmerga tilib berasizlar. Xohlasa 3 ga, ko'pchilik biz asosan sotgani 4 ga tilaymiz. Ba'zi bir odamlar kelib, "Menga qalinroq qilib bering" deyshadi. Shu 3 ga bo'lib beramiz. 3 ga bo'lib beriladi. Masalan, hozir burusning narxi qancha? 200 ming so'm. 200 ming so'm. Agar shu narsani bo'lib bersalar ham 200 ming so'm bo'ladi. 200 ming so'm bo'laveradi. Ha, xizmatga pul olmaysizlar. Yo'q, xizmatga. Xizmatga pul olmaydik. Uzunligi 4 metrmi? Uzunligi 4 metrga kelgan, turi 15 gacha chiqadi. Biz 4 metrga hisoblab sotamiz. Ha, 4 metr sotasizlar. Turi 15 o'zi aslida. Turi 15 gacha chiqadi. Endi ichida bor, 4 metrli ham bor, turi 10 ligi ham bor, ha. Har zamonda 3.94, 95 ham chiqib qoladi. U yetadi har zamonda. Har zamon juda kam. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, mana burusni xolasalaring, taxta xolasalaring, reyka qilib berilaveradi. Tushunarli. Bular qanaqa bular? Bularcha boshqacha tinig'u. Bular endi Rossiyaning o'sha qimmat joylaridan keladi. Baykalsk degan joylardan keladi. Ha-ha. 14 ga 41. 14 ga 41 toshning razmeri. Ha, bular so'richilar oladi asosan. So'richilar oladi. Naqsh qilishadi. Ko'zi mayda ko'zligi uchun. Mayda ko'zligi uchun quruq. Ha, quruq. Uzunligi qancha? Uzunligi 4 metr, ammo bular 4 u 3 chiqadi standart. 4 dan 4 u 3 dan oshiq ham chiqmaydi, kam ham chiqmaydi zavod mahsulotida. Oshiq ham chiqmaydi. Narxi qancha buni? 105 ming. 105 ming so'm ekan bir donasi mana hurmatli obunachilar. O'sha tinig'dan ekan. Keyin bu yerda mana buruslar ham bir xilmi hammasi? Ha, bular hozir ko'rgan buruslaringizdan. Ha, bular lapsha. Bular lapshaga ishlaydi. O'rtasida bo'lsa reyka, patologda reyka bo'ladi. Patologda reyka, ya'ni profinastilda tagiga. Profinastil tagiga abrushotka. Nechiga necha bu? 8 ga 2 bular. 8 ga 2. Metri qanchadan? Yo donabey. Donabey 28 ming, 27 ming so'm. 27 ming so'mlarga 4 metr ha bular? 4 metr. 4 metr quruq ekan. Quruq. Quruq, ha, quruq ekan bular. Hammasi sulkada qurultilgan. Bittan ketadigan bo'lsak, bular qisqa qilib aytadigan bo'lsa 3,5 ga 10. 3,5 ga 10. Uzunligi 4 metr. 4 metr. Ha, bu strapilaga ishlaydi uzunligida. Strapilar lagaga, lagaga bo'lsa reyka bo'ladi. Reyka bo'ladi. 4 ga bo'lsa patologni reykalar bo'ladi. Ha, 4 ga. Narxi qancha buni? Buning narxi 53 ming so'm. 53 ming so'm. Ha, bo'lib bersangiz ham 53 ming so'm. Ha, bo'lib bersang 53. Bo'lib bersang 53 ming. Bu burusni ko'rsatdik-a? Mana burusdanmi? Yo quruqroqmi bu? Yo'q, bu ham xuddi shu burus o'sha bitta vagon hammasi. Hammasi bitta vagonda kelgan ekan mana. Bu-chi bu? Bu 11 ga 11 ga 4. 11 ga 4 ekan. Ha, 11 ga 4. 11 ga 4. Zavod taxtasi, ammo qo'l. Qo'l? Ha, qo'l. Nam.
Ha, ha, full de. Ha, ha. Şuşulka kırmak. Şuşulka kırmak. Şunlarını. Bunun kaç narkını yetip getirsin? Bunun narkı 65 bin son. 65 bin son. 4 metrelik. Ha, 4 metrelik. 4 metrelik 65 bin son. Bakın bana. Hoş, bunusu? 15 ke 4. 15 ke 4 şimdi 4. Ha, ha. Bunlar hem zavut tahtası. Bu yani şuşulka kırmak. Şuşulka kırmak. Hı hı. Bunu pulu 90 bin son. 90 bin son. Bakın. Hastiveye çıkıp ben bir kursa atıp koyalımız. Halatlarını. Bana kim bu yerde? Asosan magazinlerden tarqatasizlar ekan mana bu kabobka qaba. Hozir buni rishtonga tayyorlayapmiz. Bunisini yeypanga tayyorlayapmiz. Ha, buni rishton, buni yeypanga, magazinga. Bu metrini qanchadan beryapsizlar? Buni metrini ulguzi 3400 so'm beryapti. 3400 so'm, nechiga nechi? Bular 4 ga 22 202. Ha, 4 ga 202. Ha, ha. 3400 so'm dedingiz, ha? 4 metrlik. 3400 so'm. Zavod taxta. Zavod taxta. Ha, buni netmaga tipiz 6 metrlikdi. Bu 3.5'ga 14. 3.5'ga 14. Aha. Bu ham shulkaga kirmagan. Puli 108 ming so'm. 108 ming so'm ekan. Shulkaga kirmagan, lekin tashqarida quritilgan. Yo'q, quritilmagan. Ha, quritilmaganmi? Qo'l bilan. Ha, ha, ha. Nima ekan? Tushunarli. Xo'sh. Mo'ri shpirdrekalari, aka, qolib ketmasin. Bu shpirdrekalari 3.5'ga 5 oshiq. 3.5'ga 5 dan oshiq. Ha, 5 dan oshiq. Aha. Metri? 6700 so'm. 6700 so'mdan ekan mana. Bu yerda asosan mana upukup qilgan ko'proq magazinlarga tarqatishadi. Arzon narxlarda, hurmatli obunachilar. Bulardan bir aytib o'tib ketayman. Bu endi buni ham hozir ishtonga tayyorlayapmiz. Bular 2 ga 4 bular. 2 ga 4. Bu ham magazinga ekan mana. Shotki butog'i yo'q-a bitta ham. Oqta, nima deydi? But bo'lsa ham oq, oq butoq. Narx qancha buni? Buni nimasi? Xalqqa sotishimiz 3400 so'm. Xalqqa sotishingiz 3400 so'm. Magazinga qancha? 3350. 350 so'm farq qiladi. Ha, juda katta farq qilmaydi. 50 so'm farq qiladi degan mana hurmatli obunachilar. Xo'sh, mana bitta mana yangi taxta bu ham. Bu nechiga nechi bu ekan? 11 ga 3.5. Bular 11 ga 3.5. Tilinishi qimmat tilingan. Nima desam bo'ladi? Stanovda tilinganda lentichni bor, stanovniki bor. Bular stanovda tilingan. Qimmatroq bo'ladi bular tilinishi. Olishim, sotib olishimdan qimmatroq bo'ladi. Chetda ko'rib turgan hammasi o'sha stanovda tilingan. Stanovda tilingan. Lentichni deyarli yo'q hozir bu yerda. Zavod taxtasi deb aytiladi, umumiy olib aytilganda. Aha. 11 ga 3.5. 11 ga 3.5. 83 ming so'm. 83 ming so'm. 6 metrlik. 6 metrlik. 6 metrlik ekan mana hurmatli obunachilar, 83 ming so'm ekan. Kami bormi ko'proq olsa? Icha-picha. Endi do'konlarga beryapmiz 82 ming so'm, biz o'zimiz mana shu yerda maydalab sotyapmiz 83 ming so'm. Endi ularga biz do'konlarga berganimizdan keyin o'zingiz xabaringiz bor, endi urguz urguz bitta olganda 50 million haftasiga 50-100 millionlik mahsulot oladi. Ha-ha. Endi shuning uchun biz ularga 82 ming so'mda ozroq foydalanamiz xolos. Ko'p foydalansak, ha-ha. Bizdan olishmaydi. Bizdan olishmaydi. Shunday bo'lsa bizdan olishmaydi. Shuning uchun arzimagan pul qo'yamiz, barakasini bersin. Barakasini bersin, to'ppa to'g'ri. Bular endi pachkali. Bular pachkali, shunday kelgan-a? Shulka bular. Shulkada quritilgan. Qora pechat. Aha, pechatlari ham bor ekan. Nechiga necha bular? Bulardiki 13 ga 24. 13 ga 24. Uzunligi 6 metr. 6 metr. 204 mana qalinligi, bu yog'i 13. Aha. Endi bizga kelishi mana bu yerda 202 ga 22 deyilyapti. 12.5 deyilyapti. Bu 13 gacha ko'rsatadi, bu 204 gacha ko'rsatadi. Zavodchiga bo'lganda prepiska bo'ladi. Ha, qo'shimchasi bor-a? Ha, bular shushib kelyapti. Ha, ha. Buni narxi qancha? 6 metrlik. Bu 6 metrlik. Ha, yo'q, narxi qancha bular? Bulardagi 76 ming so'mdan shu bugungi kunda. Ha, ha. Bugungi kunda 76 ming so'm ekan. Tushunarli. Bu pachkalar hammasi mundan shakllar? Ha, bular 15 ga qaramatda yozib qo'yilgan. 22 ga 15. 22 ga 15. Buni ham o'sha eng kichinasi 22 chiqadi. Ha, bu yo prepiska beradi bular hammasi. Zavoddikida bular. Ha, ha. Zavoddik prepiska beradi. Eniga 15 oshiq, bu yo 12. 2-2dan baland. Ha, ha. Narxi 4 metr ekan. 67 ming so'm. Bir donasi 62 ming so'm. Shushulka. Ha, ha, shushulkada quritilgani. Tushunarli. Bularda mo'la yetdikmi? Yo'q, bularimiz 12 12 oshimdan 12.5 endi 12 deylik. 12 ga 4.2. 12 ga 4.2. Eng kichinasi 12, bo'lmasa 12.5 ham chiqadi bular. Ha, bular endi 12.2, 12.3 standart chiqadi bu zavod taxtalari. Bular undan ham ortiqcha uzun ham bo'lmaydi, kalta ham bo'lmaydi. Kalta ham bo'lmaydi. Ha. Narx qancha buni? 4 metrlik. 12.5. Zavod 12.5. Ha. Bular bularda. Tushunarli. Narxi. Narxi bulardiki nimadan? Bugungi kunda 78 ming so'm. 78 ming so'm 4 metrlik ekan.
Ortışta közü yok bunlarda. Ortışta yani közü beçken emez. Aha. Közü bulsam ah közü buna. Ha. Ah butağı cidçe pitçe. Ortışta butağı yok. Ha ama içler var. Şu zorak hakikaten. Ha, bular. Bular 12 yarımga 4 aşıq bular. 12 yarımga taxtası. Ha ha, 4 aşıq ekan. Bular 120 ming so'm. 120 ming so'm 6 metrligi. Ha ha. Bu rekla yetdik-a? 3400 so'm. 3400 so'm. Bular magazin uchun. Ha. Mana ularimiz endi 70 ming so'mdan beryapmiz hozir. Bir donasini. Ha. Nechiga nechi bu? 9ga 3.5. 9ga 3.5. Murlotga o'rtasini bilsang, reyka, shipir reyka bo'ladi. Ha ha, xolosalarni bo'lib ham beraverar ekan shipir reykaga. Salomat bo'ling. Salomat bo'l. Mana esa 13 ga 5 ekan. Salomat. 13 ga 5 ekan bu. Charchamaysizlarmi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bo'lsa Qas 13 dedingiz ha? Bu qanchadan beri? 12.5 kelgan. Endi bunaqasi 13gacha ko'rsatadi. 13gacha ko'rsatadi ekan. Narx qancha bular? 145 ming so'm. 145 ming so'm. 6. Endi hozir bu 6 metrligi. Ha ha. 5 ga kelgan 5 dan oshib ko'rsatyaptimi? Ha, 5 3 chiqdi. Ha, shunaqa prepiska bo'ladi, zavod taxtasida. Ha ha, zavod taxtasi ekan. Endi 8 ga 4 bular. 8 ga 4 bular. 53 ming so'm. 53 ming so'm. Nechi metr? 4 metrligi. 4 metrligi. 4 metrlik. 10 ga 4 bular. To'liqda bular. Ha, 10 ga 4. Bular 62 ming so'm. 62 ming so'm. Uzunligi 4 metrlik. Bular 2 ga 12 yarim. 2 ga 12 yarim. Ha ha. Qollik taxta 6 metrli 62 ming so'm. 62 ming so'm ekan, 6 metrlik ekan. Shpon. Ha ha, bular shpon tochib berishgan ekan. Degan taxta. Bir-biriga. Quruq taxtadan chiqadi. Ha ha. Bugun o'lchadik 13 ga 3 ga bunaqasi 2 chiqdi. 2 chiqdi. Ha ha. Quli 56 ming so'm. Bir donasi 56 ming so'm. Ha ha, uzunligi 4 metr ha. Uzunligi 4 metr. Uzunligi 4 metr. Aha. Ko'cha tilida aytgan, odamlarga tushunarli aytganda ekspert deymiz, ha? Ekspert, aha. Xuddi o'sha narsani u yerda Pakistan o'g'imizda pachkalar, upakovkalar, bu Qo'qonning bozoriga, Marg'ilonning bozoriga, Oltiariqda bozoriga qilib, mana shunaqa qilib bozorlar terlab beramiz. Ha, Qo'qonga, Marg'ilonga, aha. 5 sharh qilib terlab beramiz. 5 sharhlariga shunday qilib terlab, upakovka qilib berishadi ekan mana. Bu boshqachami yo bir xilmi o'sha bular? Bitta narsa. Faqat upa ko'p qilingan. Ha ha ha. Sifati yaxshi taxtadan chiqadi. Sifati yaxshi taxtadan. Ha ha. Bular ham o'sha bruslardan tilib berasizlar-a bulardami? Yo'q, ha, qalin taxtalardan tilib, qaytadan shpontga solib chiqarib beramiz. Ishlab chiqarib beriladi. Masalan, o'sha taxta olib turib shpont chiqarib bersangiz, 4 metr qanchadan olasiz? Donasiga ketadi. Qanday? Masalan, bitta taxtani oldi internetdan, sotib oldi, shunga shpontga tushadigan. Masalan, shpont qilib bering desa qanchadan bo'ladi? 1000 so'mdan bo'ladimi donasi? 1000 so'm, 6 metrli bo'lsa 1.5 ming so'm. Ha ha. 4 metrligi bo'lsa 1000 so'm. O'zimizdan olinsa, lekin u yoqdan, masalan, uyda oldin olib qo'ygani bo'lsa yoki bo'lsa birorta joydan olib kelib bizga chiqarib bersa, bizni bajonda chiqarib beraveramiz, bizni qo'limiz tegmaydi. Vaqtimiz yo'q, umrimizda vaqtimiz yo'q. Shundoq ham o'zi hali ulgurji klientlarimizdan so'kish ham eshitib qolyapmiz. Vaqtida qilib berolmasdan. Tushunarli aka. Mana hurmatli obunachilar, mana shunisini o'zi pulli ekan, qolgan hammasi bekor xizmat. Aloqaga chiqaverasizlar. Ketdi. Taxtalar 14 ga 2. 14 ga 2. Ha ha. 55 so'mdan. 55 ming so'mdan. 14 ga 2 ekan. Uzunligi 4 metrlik 55 ming so'mdan. Hurmatli obunachilar, bu ham o'sha brusdan tilingan hammasi. Mana hozir akamiz ichi chalib qoldi. Mana bu yerda ham tilishib tashlashyapti. Buni 55 ming dedingiz-a? Bu 55 ming. Bular 55 ming so'mdan. Bular ichi. Bular 6 metrlar, 12 yarimga 2 bular. Buni 12 yarimga 2, ha ha. Bular 62 ming so'mdan. Bir donasi 62 ming so'mdan. Ha ha. Bu 14 ga 22, 2 2, 14 ga 2 2. 14 ga 2 2, ha ha, qaliga 2 2 ekan. 2 donami, 3 donami de laxtadan qo'shib beraveramiz, ham pulni beraveramiz. Aka, ularni sheriga bor, iltimos. Pulni beraveradi. Ularda 47.5 ming so'm beraman. Bir donasi 47.5 ming. Qo'l olma bu, shushilkaga kirmagan. Kirmagan, nami bor, ha? Nami bor. Ha ha. Taxtalar. Mana taxtalar mana. Butağı bolsa ham hammasi oq butaq ekan. Ha, bunda tilinadi, lentichnoyda. Ha, bular lentichni, lentichni almazib yozatadi, tilinadi. Ha, ular ham xil bo'lar arasi. Ha, mana. Mana oddiy arra bo'ladi mana.
Ha. Bu ko'rib turganingiz mana shu nima? Almaz. Ha, bunisi almaz noy. Ha. Oddiy chaparda o'ynaydi. Ha, ha, ha. Bunda yo'l chiqib qoladi, bunda iz chiqmaydi. Ha, bunda tashda rendalanganda qolib chiqadi. Ha, ha, ha. Orzar qimmat arzi. Orzar. Ha, ha, tushunarli. Bular o'sha hozir qimmat arzida tilingan, ha? Ha, bular qimmat arzida. Bitta shukurka qilinib varsa bo'ldi ekan. Ha, bitta shukurka. Agar polga qoqiydigan bo'lsa demoqchiman. Ha. Ama kurutish kerak. Kurutsa sifatli chiqaveradi. Kurutsa sifatli chiqaveradi ekan, tushunarli. 19'ga 19'ga 19 buruz. Bular 80 metr. 10 uzunligi 6 metr. Ha, uzunligi 6 metr, 19'ga 19. 19 800 ming so'mdan. Bir dona 800 ming so'm. 800 ming. Aha, nargisicha. 10'ga 15 nargilar sal anaqa bo'lib qolgan. Ko'kirib qolgan. Ko'kirib qolgan ekan bularga. Ha, lekin zarari yo'q buni. Aha. Zarari yo'q, ko'kirib qolgan. Faqat shu bet tomonda ekan, orqasi yaxshi. Bu vagonning betida bular. Ha, ha, ha. Vagonning betida. Shuncha o'zini vagonning izi turibdi. Ha, paddonning. Eng chekkasi, ha. Metta harita paddonniki mixlab qo'ygan vagonning beti. Aha. Chet qorayadi endi baribir. Chet qora. Buning puli 360 ming so'mdan. Uzunligi 6 metr. Ha, 10 ga 15. 10 ga 15 360 ming so'm ekan. Ha, mollar ham tilinadimi bu pochkalar? Ha, bular ham tilinadi, reka qilinadi bular. Reka qilinadi ekan. Ha, ha. Bularning puli o'sha hozir ko'rganingiz 90 ming so'mligi, bundan reka qilib chiqaradi maktabdan. Ha, ha. Monoga pilada ya? Ha. Mono brusdan, ha, o'sha ko'rsatgan brusimizdan. Ha, ha, bular hammasi brusdan. Mana hamda reka qilib chiqarar ekan mahbusdan o'tib. Nechta 6 tarrasi bor ekan. Xo'sh, bu yerda mana gipsokartonlar ham bor, har xilidan. Bu knaftni ichki devori bu. Ha, ichkariga? Ha, ichki devori. Knaftni devor, knaftni devor, ha, ichki devoriga, ha, ha. Ichki devori 45 ming so'm. 45 ming so'm. Qalindan. Devordikidan, ha, ha. Bunisichi? Bu patologni o'zimiz chetda chiqardi, Vero. Vero, ha, ha. 31 ming so'mdan, birinchi sort. 31 ming so'm, birinchi sortdan, ha, ha. Patologni. Bular patolognisi 39 ming so'mdan, tashqisi faqat. Tashqi patologni 31 ming. 39. Ha, 39 ming so'm. Qaysi kompaniya? Vero. Vero, Vero. Optimist. Bunisi Optimist ekan, ha, ha. Bunisichi? Bunisi devordik shakllar. Devordik, tashqi devor. Tashqi devor. O'sha Veroniki. Xo'p, buni 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan. Ha, ha. Knaftiki ich nima, ichki tashqi devor tugab qoldi, ertaga furla bo'ladi buni. Narxini? Narxi asal oshib qoldi shu kunlarda 56 ming so'mdan bu bo'ldi. Ha, ha. Tashqi patologiya 52 ming so'mdan bo'lib oshib qoldi. 52 ming. Ertaga keladi, xudo xolasa. Ha, ertaga bo'ladi. Ichki devor bu. Ichki devor. Knaftmi bu? Ha, Vero. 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 Ha, ha, ha. Bu 37 ming so'mdan qabiladi. 37 ming so'mdan ekan mana, hurmatli obunachilar. Knaftni ertaga keladi ekan. Patolog. Ha, bu knaft patologni sa? Ichki patolog. Ichki patolog. Ha, ha. 38 ming so'mdan. 38 ming so'mdan ekan. Ha, ha. Rahmat. Bu ari yashilimiz. Ha, ha. Hurmatli obunachilar, bu yerda yana ari yashil ishlab chiqariladi. Keyin tovuq qataqlari. Tovuq qapaslar, ha, ha. Tovuq qapasini bu narxini bilaman, 350 ming so'm naqshin bor. Ha, ha. Ari yashilni hozir chiqarishyapti. Ana bir narxini hisob-kitob qilingan, chunki hali buni sezon emas, otellar bosilyapti. Ha, ha, dedangiz yetdi lekin narxni. Biladi, men ham esimda yo'qda. Mayli, keyingi safar narxini bilamiz. Bu qancha dedingiz tovuqqa taxtikini? 350 ming so'm. 350 ming so'm ekan. Mana kattalari bor, mana ular 400 ming so'mda. Ha, bular 400 ming so'm. Degan qilib beramiz, naqshinkor hammasi. Buncha hammasiga naqsh urvarsizlar. Bular qimmat, haligi qimmat xo'roz baqadiganlariga. Ha. Taklif baqadiganlar. Taklif. Ha. Nima deydi? Qimmat tovuqlar bor-da. Ha, ha, ha. Atlar o'shanchin, o'shanchin naqshlik beryapsizlar ekan. Ha, yaxshi. Agar boshqa qimmatroq-da uni. Ha, material hammasi hasardan bo'ladi. Ha, ha. Agarda boshqa razmerda bo'lsa, tayyorlab beraverasizlar, xohlagan razmerda. Kattami, kichinami? Katta kichinami tayyorlab. Katta kichinami. Ustakamiz shetda bo'lib tursa, misol, endi hozir ustakamiz ham qishki kuniku, sal bekorchilar iltimos qilib bizga yaxshi yasab bering. Arviya yaxshi. To'g'ri qapasasi beringiz. Kelib qilib berishadi. Ha, ha. Yaqinda quyoshlar chiqib ishlar boshlanib qolsa, sezonlar boshlansa, ustakamni topolmaymiz. Ha, ha. Biz hozir bos ko'proq qizdirib olamiz. Ko'proq qizdirib olasizlar. Ustakam shettaligida zakaz bo'lsa, kichkinaroq, kattaroq qilib bo'lsa, beraveramiz iltimos. Ha, ha. Agar yaxshi bilmoqchi bo'lsa, telefon raqamga aloqaga chiqib o'radi. Narxini aniqlashtirib qo'yasizlar. Ha, narxini. Aha, bo'ldi, gap yo'q, tushunarli aka. Mana hurmatli obunachilar, qo'ldan kelgancha syomka qildik. Adres Farg'ona viloyati Bog'dod tumani.
Bağda şehir çeşit kırar da bir ama. Ha Bağda şehir merkezi stadyum. Merkezi banitse mesela. Ha ha merkezi banitse. Mete müzik maktab. Mete merkezi stadyum var. Merkezi bağım var. Ha ha bitta bağım var. Lokasyasını Telegram kanalımıza teşekkür ediyoruz. Bir mola tuhaf gelişler mümkün. Videomuz yokken bulsa like, yokmagan bulsa dislike koyup özünüz fikrinizi komentariyada kaldırın.